Har negaki ehtiyoj sezsang, undan so'ra har lahza, har on. Ishonch bilan iltijo qilsang, hamma narsa Allohga oson. Ishonch bilan iltijo qilsang, hamma narsa Allohga oson. Ba'zilarida qilarga hush yo'q, ba'zilarining qurbi, kuchi yo'q. Uning uchun mushkul yumush yo'q, hamma narsa Allohga oson. Uning uchun mushkul yumush yo'q, hamma narsa Allohga oson. Duo qilsang, seni tinglaydi, ne keragin o'zi anglaydi, chap ishingni o'zi o'nglaydi, hamma narsa Allohga oson. Ibodat qil, o'tmasin fursat, halol yeb ich, halol qil mehnat, so'raganing beradi albat, hamma narsa Allohga oson. So'raganing beradi albat, hamma narsa Allohga.